Nima? Mani qizligimda ko'rmagansan-de. Hozir ham sharbatga botgan olcha deysiz. Qo'chqor ekansan-ku, uka. Ha, yo'q, man qo'chqor emas. Man kalitman, opajonim. Любой qalb eshigini ochib kiradigan. Ha, siz biz uchun kalitchasiz, uka. Eshigimizni bekitib, ustidan suv tortib olganimizgacha ancha bo'lgan. Sovuq ekan u. Betonni teshamiz, opajonim. Ha? Sal katta ketib yubormadingizmi, uka? Ha. Marhamat. Nimayamdirdim. Ha, ehtiyot bo'ling. Hayotda hamma narsa bo'lar ekan. To'g'ri. Shuning uchun sizchi siqilmang. Man nimaga siqilar ekanman? Axir sizdek go'zal opajonim bilan tanishdim-ku. Bu axir men uchun cheksiz baxt. Ipodromda mani 5-6 ta точка m. Ha. Endi Sapu desa mani hamma biladi. Shu Ey, Sapu. bu narsa ha? Nima qilyapsan? Man hech narsaga tushunmayapman, bo'l tez. Shu bilsangiz, bu oxirgi marka. Bo'lmadi. Rahmat. Endi erimdan ajrashganimga 5 yil bo'lgan.